Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu voqeaga ancha yillar bo'ldi. Unda men davlat ishida ishlardim. Qo'shnimiz Manzura xola ham tirik edi. Odatdagi kunlarning birida ertalab hovlimizdan chiqib, qo'shnimiz Manzura xolaning darvozasiga qaradim. Har kuni bu vaqtda ostonada o'tiradigan Manzura xola ko'rinmasdi. Darvoza esa berk. Hovliga kirdim. Hovli sahni ozoda. Ariqcha labida turli ko'katlar, rayhon, jambil, o'smalar barq o'sib yotibdi. Tandir yonidagi uzum g'arq pishgan, oltinday tovlanadi. Dahliz eshigi ochiq edi. Astagina uyga kirdim. Deriza tagida qishdan beri buzilmay qolib ketgan sandal yonida xola yotibdi. Ko'zlari yumuq, yuzlari so'lg'in, oppoq sochlari yostiqqa parishon yoyilgan. Yoniga o'tirib peshonasiga qo'limni qo'ydim. Qo'llarim sovuq tegdi shekilli, u ko'zlarini ochdi. Lablarini asta pichirlatib nimadir dedi. Tuzukmisiz xola? Shukr, bolam, keling. Bazo'r javob bergach, xola yana ko'zlarini yumib oldi. Kipriklari orasidan sizib chiqqan ko'z yoshlarini artdim. Tokchadan sovuq choy olib xolaga ichirdim. Sochlarini tuzatib o'rnimdan turdim. Ishxonamga yetguncha xola haqida o'ylab ketdim. Manzura xola shu hovlida eri, bolalari bilan tinchgina yashardi. Eri Orifjon aka olamdan o'tgach, Manzura xola 4 o'g'il, 1 qizi bilan qoldi. Urush boshlanganda katta o'g'li 22 yoshga kirgandi. Kichigi 16 yoshda edi. Bir varakayga 2 o'g'li harbiy xizmatga chaqirildi. Sobirjon, Qobiljonlar vatan himoyasi uchun birinchilardan bo'lib frontga otlanishdi. Bir yil o'tar o'tmas ukalari Karimjonga ham chaqiruv qog'ozi keldi. Uch og'a ini janglarda mardlik ko'rsatib, yigitlik g'ururi bilan vatanni himoya qilishardi. Lekin jang qurbonsiz bo'lmas ekan. Avval o'rtancha o'g'lidan ayrilgan Manzura xola tong saharda faryod chekib qo'shnilarini yig'di. Keyin Sobirjondan qora xat keldi. Ona izorning dardi dunyosi kuyib turgan kunlarning birida Karimjonni urushga olib ketishdi. Uch o'g'il, uch azamat onasini zor qaqshatib qo'yganlari, chunki Karimjon ham tez oradayoq qahramonlarcha halok bo'lgandi. Yetmagandek, kenja o'g'il Nozimjonni ham hayot ko'p ko'rdi. Chaqiruv qog'ozini onasidan yashirib, go'yoki o'zini o'qishga ketayotganday ko'rsatgani bilan, baribir uni urush chorlayotganini Manzura xola qalban his etardi. Ammo nachora, o'g'il tug'ibdimi, endi ularni xalq ishidan, elga kelgan tashvishlardan chetga ololmasdi. O'g'illarining o'zlari ham oriyatni qattiq tutishardi. Xalq boshiga ish tushganda, chetda turish er kishining ishi emasligini onalariga tushuntirishib, undan oq fotihalar olishib ketishganda urushgan. Biroq hech qaysi uyga qaytishmadi. Hammasining tuprog'i olislarda ekan. O'sha yoqlarda mangu uyquda qolishdi. Manzura xola hali 50ga ham kirmagandi. Kuch g'ayrati bor edi. Fabrikada ishlab, g'am tashvishlarini unutib yashay boshladi. Yolg'iz qizi Komilagina unga hamdard bo'la olardi. Ikkovlashib, oilaning zabardast o'g'lonlari xotirasini saqlashib, ular uchun ham yashash kerakligini his qilishib kun o'tkazishardi. Komila ancha bo'y yetib qolgan kezlarda qattiq xastalandi. İlk bahor kunlarining birida o'riklar endigina kurtak yoza boshlagan damlarda Komilaning ham umri tugadi. Chunki uning dardiga davo topilmadi. Manzura xola yana alamlar chekib, yana cho'q ushlab, dog'u hasratda qolaverdi. Urush tugadi. Vatanimiz g'alaba qozonib, barcha askarlarni uyga qaytardi. Birin-ketin omon qolgan askarlar uylariga qaytishdi. Ammo Manzura xolaning 4 o'g'lidan loaqal bittasi ham eshik qoqib kirib kelishmadi. Xola uchcho kattalarining o'lganiga ishonardi. Lekin kenjatoyi Kozimjonni baribir qaytadi deb umid qilardi. Kozimjon boshida xat yozib, qayerda, qanday xizmatda ekanligini bildirib turgandi. Birdan xat to'xtab qoladi. Kozimjon bedarak yo'qolgan shekilli, na o'ligidan, na tirigidan xabar kelmaydi. Shu onaizor bechora o'g'lini hamon tirik deb gumon qiladi. Oradan necha yillar o'tsa hamki, u Kozimjonni kutishdan charchamaydi.
hovlisidagi bir tub uzum daraxtini avaylab asraydi. Uni kesmaydi ham, ko'mmaydi ham. Tomlarga chirmashib chiqib ketgan uzumi har yili mo'l ko'l meva qiladi. Xola quni qo'shnilariga uzum ulashadi. Mahalla bolalariga armonsiz yediradi. Qolganlarini qog'oz xaltachalarga solib, oq qirg'o tushguncha tubida saqlaydi. Uni Kozimjonga saqlayapman. U qaytgandan so'ng yeydi. Deydi xuddi yosh bola kabi o'zini oldi. Men har kuni ishga ketayotib, xolani darvozasi oldida ko'rardim. U ostonada bukchayib o'tirgan bo'lardi. Uzoq-uzoqlarga qadalgan nigohlari ma'yus, g'amgin edi. Uni shu holatda ko'rishga o'rganib qolganligim bois ko'p ham hayron qolmasdim. Balki bu nigoron ko'zlar olislarda qolgan jigar poralari yo'liga intizordir, degan o'yda borardim har safar. O'sha kuni ishdan qaytishda xolaning kasalxonaga tushganligini eshitdim. Uyga kirmayoq, to'g'ri xolaning oldiga bordim. Keng, yorug' xonada 3-4 bemor yotibdi. Xola ham oppoq choyshablar to'shalgan karavotda bemajolgina yotgandi. Ko'zlari besaranjon boqib, atrofni kuzatar, undagi mung o'sha edi. Sizga nima bo'ldi, Manzura xola? Ertalab bunchalik emasdingiz. So'radim asta qo'llaridan tutib. Qarichilikda bolam, qarichilik, deb xola asta o'rnidan qo'zg'almoqchi bo'ldi. Men uni bezovtalanmaslikka undab, yoniga kelib o'tirdim. Xola mungli ko'zlarini menga qadadi va dedi: "Hali kenja toyim keladi. Kozimjonni kutib yashayapman axir." Ko'nglim buzildi. Bo'g'zimga bir narsa qadaldi. Quyilib kelgan ko'z yoshlarimni xoladan yashirib, deriza tomonga qarab oldim. Tashqarida hayot qaynamoqda edi. Quyoshning botishdan oldingi qizg'in nurlarida yal-yal yonayotgan daraxt barglariga tikilib qoldim. Shu asnoda insonga ta'zim qilish kerakligi yodimga tushdi. Ayniqsa, mana shu qarshimdagi mushtipar onaga o'xshagan sabr-bardoshli, irodasi metin, umidlari sarhadsiz insonlarga tasanno aytgim keldi. Ta'zim senga, ey ona, deb uning hokipoyini o'pgim keldi.